Assalomu alaykum, hurmatli televizor ko'rguchilar. Uyg'ur televiziyasining kundalik xabarlarini ko'rishingizni qarshi olamiz. Oldi bilan xabarlarimizning muhim mazmunlarini tanishtiramiz. Sharq Turkistonda yangi bir navbatlik siyosiy harakatning bishorati ko'rilmoqda. Xitoy Angliyadan kalgush import qilmaslik bilan tahdid solmoqda. Saudiya Arabiston haji namozatlarini ogohlantirdi. Atoqli shoir, tarixchi Turg'un Olmas haqida. Tuvanni dehqonlar xabarlarimizning tafsiliy mazmunlari bo'lsin. Xitoy hukumatining Sharq Turkistondagi bostiruv siyosiy xalqaroning kuchli tanqidiga duch kelayotganda, yana bir qatimliq yangi siyosiy to'lqinning yetib kelishi oldi turayotganligi ma'lum bo'lmoqda. Xitoy Tangirtog' to'g'rining 11-nji yildagi xabarida 6-nji iyundan 15-nji iyungacha ulkan darajalik 65 nafar rahbariy kadr yopiq shaklli o'rganishga tashkillangan. Partkom sekretari Chin Chuanguo bu jarayonda ikki navbat maxsus ko'rsatma xarakterli leksiya so'zlagan hamda Xinjiangning bir qism asarlarini atalmish Xinjiang xizmati haqidagi muhim yo'l-yo'riqlarini o'rgangan. Shuning bilan birga masalani cho'nqirlab tekshirish, manbasini qazish, o'g'inishni eng kichik yurak bag'rig'icha yetkazishni tashkillagan ekan. Iyun oyining 5-dan tortib har qaysi joylardagi hukumatlar Xi Jinpingning atalmish ajdodlarining orzusini unutmaslik, urchini mahkam asos saqlash temasidagi tarbiya xizmati yig'inini umumlashtirayotgan bo'lib, Xi Jinping yadroligidagi partiya markaziy komitetining Xinjiangni idora qilish strategiyasini ijtimoiy muqimlik va abadiy amillik barpo qilishdek bosh nishonni qat'iy ijro qilish chaqiriq o'tirib qo'yilayotganligi ma'lum bo'lmoqda. Analizchilar bu vaqt fikr qilib, bu hol Xitoy doiralarining atalmish ijtimoiy muqimlik nomida yana bir qatimliq zo'r ko'lamlik bostirish harakatini ijro qilayotganligining bishorati deb ko'rsatdi. Angliya Telegraph gazetasining xabariga asoslanganda, Xitoy diplomatiya agar Angliya hukumati Huawei shirkatini cheklasa, 230 milliard fond sterling qimmatidagi Angliya kalgushining Xitoyga import qilinishi cheklanishiga uchraydiganligini bildirgan. Xitoy hukumati 90-nji yillardagi yuqumli kalgush virusi kirish sababli Angliyadan kalgushi, choshq go'shti import qilmaslik embargosini bekor qilib o'tishga qo'shilgan edi. Biroq bu kelishim Angliya turistimizga 5G to'g'ri ko'tarishga Huawei texnikasini qo'llanish qo'llanmasligi munosabatlik bo'lib qolgan. Xitoy ministri Hu Chunhua Angliyani ziyorat qilib 2 kun o'tgandan keyin Angliyadan kalgush import qilishga qo'shilgan. Garchi Xitoyning import miqdori aralla 2.2% ni, barliq cho'ng davlat va rayonlar qatorida eng oz bo'lsa-mu, Angliya kalgush korxonachilari Xitoyni yanala yoshirin bozor kuchigiga zo'r bozor deb qarab kelmoqda ekan. Saudiya Arabiston hajibatining ado qilinish jarayonida siyosiy va mazhab xarakterlik shuar va fikrlarni oldini olish uchun turlik tadbirlarning yo'li qo'yilganligini uqtirdi. Saudiya Arabistonining rasmiy xabar agentligi Spanning xabar qilishicha, Jiddi shahrida taxt varisi shahzoda Muhammad ibn Salmon riyosatchiligida ishki kabinet yig'ini chaqirilgan. Hajning ulug'ligi va sukunatiga daxl qiladigan barliq sherkatlardan saqlanish kerakligi ta'kidlangan. Ishki kabinetining mazkur bayonotida siyosiy mazmun va mazhabchilik tusidagi so'z iboralar va bu xil harakatlar hech bir shaklda qabul qilinmaydi. Yo'l yo'riqlarining ijro qilinishi va belgilimiga xilof qilmishlarning sodir bo'lmasligi uchun tegishli barliq tadbirlarning yo'li qo'yilganligi eskartildi. Biroq qaysi xil tadbirlarning ilindiganligi to'g'risida ma'lumot berilmadi. Turg'un Olmas 1924-yil Qashqar viloyati Ko'nshar noyisi davlat bog'ining Tarbog'iz kentida tijoratchi Imin Axun oilasi dunyoga kelib, 2001-yil 9-oyning 11-nji kuni Urumchida olamdan o'tgan. U boshlang'ich ham o'rta maktabni o'z yurti tamomlab, 1937-yil ota-onasi bilan birga Muzdavon orqali Qo'ldi shahriga kelib o'ltiroqlashgan. 1939-yil 9-oyidan 1942-yil 8-oygacha Urumchidagi o'lkalik Darul Muallimin maktabida, 1956-yil 6-oyidan 1957-yil 6-oygacha Lushin adabiyot institutida o'qigan. U 40-nji yillardan boshlab rus, fransuz, ingliz klassik yozuvchilarining asarlari bilan tanishishni boshlagan bo'lib, uning ijodiy faoliyati mo'ashu yillarda boshlangan. Turg'un Olmas charakam bir asrga yaqin o'tgan bu dunyodagi hayot musobasida nurg'un dishvarchiliklarga, jumladan surgun va siyosiy besimga uchrag'anning sirtida 1940-yil va 1970-yillar uzun muddat turmada yotgan. Turg'un Olmas 1942-yil 8-oyda o'lkalik Darul Muallimni tamomlagandan keyin Qarshiyar noyisining Danzil yesidagi boshlang'ich maktabga mudir bo'lgan. 1943-yil gomindangchilar tomonidan qo'lga olinib, 1946-yil qo'yib berilgan. 1947-yil 5-oyda Ahmadjon Qosimiy Jang Jijonglar Qashqaga kelganda Turg'un Olmas 3 kishidan tarkib topgan xalq vakillari tarkibida Jang Jijong bilan suhbat o'tkazib, xalqning haqqoniy maydonini ifodalagan. Gomindang doiralari 1947-yil 7-oyning 21-nji kuni kechasi Qashqar Darul Muallimni qo'rshab, Turg'un Olmasni tutqin qilib, sobiq gomindang 42-nji jundan Qashqar Yingshar noyisidagi harbiy qamoqxonasiga qamagan. U soloqda yotgan chaqlardimi, yuzilim qatorliq she'rlarni yozib, o'zining inqilobiy umidvorligi bilan sunmas irodasini namoyon qilgan. 1949-yil 4-oyning 8-nji kuni turmadan ozod qilingan. Turmadan chiqqandan keyin Urumchiga kelib, o'lkalik Uyg'ur madaniyat uyushmasida ishlagan.
Тургун Алмаз шу эле 8-нче айда кылжык келип, алгы гезити тахрир болгон. 1950-жылдан 1953-жылы 7-нче айгача Кашкар ва Үрүмчиде жамаат хавапсыздык саласында масул хадим болуп иштеген. 1953-жылы 7-нче айдан этибарен кесип алмаштырып, Уйгур Автоном райондук адабият санаатчылар бирлешмесинин кармакыда тахрирлик, таржималык ва адабий ижадият менен шугалданган. Тургун Алмаз 1970-жылы 8-нче айда коммунист Кытай акимет тарабынан колго алынып, чыдыгысыз ачлык ва 300 метр чоңкурлукта көмүр колаштык эгер жисманий эмгек астында 7 жылдык түрм hayatını акырлаштырып, 1977-жылы 10-нче айда жоруктукка чыккан. Тургун Алмаз 80-жылдардан мурун адабият ижадият, шеер, драма ва пост ижадият менен шугалданып, туткон, Гэрип Момай, Жамила, Эки тамчы яш, Чопан, Тәллерим япырак, Яшлыгым, Аны тупрак үчүн катарлык инкылабы шеерлерин эзип, халык аммасынын гомундан хакимиетке каршы көрөш кылышка чакырган. Унун Тәллерим япырак намлык шеери халык арасында накш кылып этилип, ватандын һәм жерлерге таркылган. Тургун Алмаз адабий ижадиятка киришкенден буян адабияттын ар кайсы түрлөрүндө нургун эсерлерин жазган болуп, унун Тарым шамалдары, Таң сахыр намлык шеер топломдору, Пичак дарамасы нашр кылынган. Тургун Алмаз жогору тил кылынган эсерлерден ташкары адабият ва тарых тадқиқатыга даир 40 парча илмий макала жазган. Бул макалалар Тарым, Шинжаң маданияти, Шинжаң яшлары, Шинжаң маарифи, Кашкар педагогика институты илмий журналы, Кашкар адабияты, Милий жазгычылар катарлык журналдарда элан кылынган. Тургун Алмаз 1980-жылдардан кийин тарых тадқиқатыга киришкен болуп, уйгур адабият тарыхы ва уйгур тарыхыга даир 40 парча илмий макала жазгандан сыртыда улларынын кыскыч тарыхы, уйгурлар, уйгур идиқут ханлыгы, Türkle ve kadimki Uygur edebiyat katarlık çoğun hacimdeki eserlerini yazgan. Haberlerimizi köyünün Allah'a rahmet. Görüşkü aman bulanla. Hayır hoş. Allah'a emanet.